Qizib ketgan. Qizib ketib. Oynaga qaraganmisan o'zi? Salomatingga sizga seni. Aya. Qara, Kinnikka tushib ketgan. gapimni onangni olib borib qo'shuvdim aytma. Ovozing eshitilgani yo'q, harom. Qara, onangni boqqa olib boruvdim. Bog'ida borku, o'tlarni Uchta kala. Onangdan so'ra, aytadi onang. Pulga beraman deydi, uni qara. Uni qara. Bermayman men, onangni qo'shib kelganman. 20 taga galaklarga qo'shib kelganman. Shundan berolmadik, e. Uydiganlarga qo'shib kelganman. Bittasi zo'rg'a turuvdi, sen tayyor bo'libsan-da shunda. Keling, keling. Kelaman bilan. Qara, sen meni Nima degan gap bu, e? Nima odam keldi? Nima degan gap bu? Жаник Бухарский. Sen kelib meni borku, не только sikish. Sen Nima borku, deyapti bu? meni hidlay olmaysan. Meni Nima дух imga borku, Nima deyapti? kayf qilib borku, yo'ldan ketasan. Men shunday. Mana Navoiylik. Tfu, нахуй. Shohruh. Aya, bunday. Ko't qochib ketdi. Onasini qo'shganman-da, shuning uchun qochib ketdi. Nima deding? Instagramda chiqqan. Ular onasini emsin, chaqiring harom ko'tni. Iflos aktivini ko'tarib oldi ko'tbashara. E, aktiviga sizga buni. Aya, shu TikTok ochib berasiz sizga. Ha, ochib ber. Men ham Feruz bilan o'ynab o'tiraman. Nima deding, Feruz? Yo, Feruz, onangizki basharasini qara, sperma oqib ketganda basharasiga. Uxladimmi onangni o'tlarda? Sizga mos ana напарник lar bor. Bo'ldi. Ochib beringlar menga. Boblaringiz deb yozyapti. Komment o'qing, komment. Yo'q, Feruz, men indamayapman. Kecha ham aytding, mayli so'kinmaylik deding, so'kinyapsan deding, indamayapman, Feruz. Xola boshini Aynan qandaysizlar, TikTok ahli? Ahvollaringlar yaxshi?